Har yili 20-avgust tadbirkorlar kuni arafasida O'zbekiston Respublikasi prezidentining biznes vakillari bilan ochiq muloqoti bo'lib o'tadi. Bu yilgi tadbirga tayyorgarlik ko'rish doirasida eksport bilan shug'ullanuvchi korxona mas'ullari ishtirokida muammoli masalalar va ularning yechimi bo'yicha biznes muloqoti o'tkazildi. Unda tegishli vazirlik va idoralar rahbarlari ishtirok etdi. 2023 yil yanvar-iyun oylarida mamlakatimizning eksport hajmi 12.1 milliard AQSh dollarini tashkil etgan bo'lsa, 2024 yilning mos davrida bu ko'rsatkich 13 milliard AQSh dollarini tashkil etdi. Ya'ni salkam 1 milliard dollarlik o'sish ta'minlandi. Yoki yana bir raqam, 2024 yilning 1-mart holatida tadbirkorlarning barqarorlik reytingi bo'yicha 3ta A toifasiga kirgan eksportyor korxonalar soni atigi 25 ta edi. Hozirgi kunda ular 153 tani tashkil etmoqda. Bu kabi raqamlarga davlat tomonidan sohaga qaratilayotgan katta e'tibor tufayli erishilayotgani ham hech kimga sir emas albatta. Biroq shu kunlarda tadbirkorlarning faoliyatiga to'siq bo'layotgan muammolar ham ko'plab topiladi. Ularning ayrimlari individual xarakterga ega bo'lsa, ba'zilari tizimli masalalardir. Savdo-sanoat palatasi tomonidan tashkil etilgan biznes muloqotda shu kabi masalalar o'rtaga tashlandi va birgalikda muhokama qilinib, ularni bartaraf etish bo'yicha takliflar ilgari surildi. Prezidentimizning 2020 yil 22 oktyabrdagi 69-1 sonli qarorining 5-chi bandida 5 million dollardan 10 million dollargacha eksport qilganlar 2 million dollar, 10 milliondan 15 million dollargacha eksport qilganlar 3 million dollar oladi. Bizaniki shu 5 million dollarga yetmagani uchun biz yordam so'rab taklif bilan murojaat qildik, taklifimiz qabul qilindi. Bizning 2023 yil eksport hajmimiz 4 milliard 350 ming dollar bo'lgan. Shu 4 milliard 350 ming dollarga 2 million dollar 50%ini berish bo'yicha taklif kiritdik. Ushbu taklifimiz komissiya tomonidan qabul qilindi. Tez fursatda ijobiy yechim bo'lishini aytdi. Ikkinchi taklifimiz taklif bo'lmadi, muammo bo'ldi. Bizani Namangan bilan Samarqandda zavodlarimiz bor. Firmamiz Navoiy viloyatida joylashgan. 2011 yil ochilgan. Yangi Qo'rg'on bilan Namanganda Samarqandda jamoat hokimlar eksport rejasi bizga bo'lsin degan ma'noda bizga kelib murojaat qilyapti. Shuning uchun biz hozirda taklif kiritdik GTDni o'zgartirish bo'yicha. Namangandan yuk olsak Namanganni qo'yish bo'yicha kodiga, Samarqanddan yuk olsak Samarqandni qo'yish bo'yicha taklif kiritdik. Bu taklifimiz ham qabul qilindi. Bu bergan takliflarimiz eksport rejamizni 4 milliard 300 emas 8 million dollarga oshirishga xizmat qiladi. 13 yildan beri ayollar xalatini Moskvaga eksport qilaman. 22 yili menga yer berishdi, kredit berishdi. Faoliyatimni kengaytirish maqsadida 100 ishchi o'ringa sex qurdim. Hozirgi vaqtda biz bu plankani yana ham yuqoriga ko'tarib, Qozog'iston bilan 1 million dollarlik shartnoma qildik. Bu shartnomaga asosan faoliyatimizni yanada kengaytirib, 100 ishchilarni ishni o'rgatib o'zimiz ularni ish bilan ta'minlash maqsadimiz bor. Bankdan kredit so'rasak, bermasdan muammoimni aytdim, hal qilish mas'ul xodimlarga yuklashdi. Xudo xolasa, yaxshi natijalar kutib qolamiz. Crafers kompaniyasi bu kunda 20 dan oshiq davlatlarga eksport qiladi. Buni umumiy miqdorni taxminan 6 million dollarga yopdik oldingi yilni, bu yilgi maqsadimiz 10 million dollar. Bularni qatorida qo'shni davlatlarimiz Qozog'iston, Qirg'iziston, Rossiya, Arab davlatlari, Iordaniya, Yaman, Xitoy, Kavkaz davlatlaridan Ozarbayjon, Armeniya va Gruziya kiradi. Uchrashuvlar bizni tadbirkorlar uchun, ayniqsa eksportyorlar uchun juda ham kerakli bo'lgan dars bo'ladi, chunki biz bu uchrashuvlar davomida o'zimizni muammolarimizni hal qilish yo'llarini, hal qilish masalalarini ko'rib chiqa olamiz. Tegishli organlarga o'zimizdan savollarimizni yetkaza olamiz to'g'ridan-to'g'ri. Biz eksport qilayotgan davlatlarimizda bizani davlatdan import qilingandagi bojlarni yuqoriligi o'shani ko'rib chiqishni so'radik. Albatta, eksportchi korxonalar safi kengayishi va eksport hajmi muttasil oshib borishi iqtisodiyot rivoji uchun juda muhim. Shu bois biznes muloqotda eksportchilarni qiynab kelayotgan muammolarning barchasi tinglanib, ularni bartaraf etish yuzasidan muhim kelishuvlarga erishildi.